Bir inson bor e'tibori va quvvatini faqatgina ishga berib, vaqti kelib kattagina biznesmenga aylanibdi. Million million dollarlarga ega bo'libdi. Lekin shuni anglabdiki, umri davomida na dam olibdi, na oilasiga tuzukroq vaqt ajratibdi. Va o'ziga yana bir maqsad qo'yibdi. Ishlashni bas qilib, bir yil dunyo kezib, hordiq chiqaraman deb niyat qilibdi. Ammo bu qaroriga kelib ulgurmasidan uning oldiga ajal farishtasi paydo bo'lib, "Ketamiz endi", debdi. Millioner farishtadan ozgina vaqt berishini iltimos qilibdi. "Menga 3 kun yashashimga imkon ber, boyligimning uchdan bir qismini senga beraman." Farishta ko'nmabdi. "Xo'p, unda hamma million million pullarimni ol, faqat menga bu dunyoning go'zalliklaridan bahra olay. Anchadan buyon birga bo'lmagan oilam bilan birga bo'lish uchun bir kun vaqt ber", deb yolvoribdi. Ammo farishta qarorida qat'iy edi. Shunda biznesmen o'g'liga xat yozish uchun bir daqiqa vaqt so'rabdi. O'lim farishtasi "Mayli", debdi. "Vaqtning qadriga yet, o'g'lim", deb yozibdi u kishi. "Men umrim davomida to'plagan millionlarimga hattoki bir soat ham vaqtni sotib ololmadim."